Mana qarang. Erkaklarni iPhone telefon deb oladigan bo'lsak, kimnidir eri iPhone, kimnidir Mi turmush o'rtog'i, kimnikidir Samsung. Misol uchun, ayollar korobkadan chiqqan zaryadchiga erkaklarni. Telefon ertalabdan kechgacha 100% quvvatdan uyga kelgunizcha 5% qoladi, to'g'rimi? Keyin uni zaryadkaga tiqqaningizdan keyin yana quvvat olishni boshlaydi. Boshida yangi kelinligingizda, yangi pochkada chiqqaningizda qanaqa zaryadchi kiydingiz? Hozir aytingmi qanaqa zaryadchisiz? Ertalabgacha tiqib qo'ysa ham 3% olasiz bor-ku. Skochlangan va quvvat bera olmaydigan bo'lganingizdan keyin erkak qatdan quvvat olsin. Hozir power banklar chiqqan, bilasizlarmi? Vashshi simsiz bor-ku, power banklar. Ana o'shalardan quvvat oladi. Nima qiladi boshqa? 3% berganingizdan keyin quvvatni. Quvvat berish o'rniga quvvatini so'rib olasiz.